Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, buqoqdan xabar beruvchi 9 belgi bilan tanishing. 1. Vazn o'zgarishlari. Shifokorlar birinchi navbatda diqqatni vazn o'zgarishiga qaratishadi. Agar tanada gormonlar me'yordan ortib ketsa, odam birdaniga ozib ketadi. Gormon darajasining tushishi esa aksincha vazn yig'ilishiga olib keladi. Bunda ko'p ovqat yeyish yoki dieta qilish ham insonga umuman ta'sir qilmaydi, ozishda yoki semirishda davom etadi. 2. Kayfiyat buzilishlari. Gormonlar bizning asab tizimimizga o'z ta'sirini to'g'ridan-to'g'ri o'tkazgani uchun ham kayfiyatimiz ularning darajasiga bog'liq. Nosozliklar alomatlariga hamma narsa loqaydlik, hissiy qo'zg'anuvchanlik, vahima, xavotir, yig'loqlik yoki o'zini tajovuzkorona tutish kiradi. 3. Bo'yin sohasida noqulaylik. Agar bo'yinda shishish va uning hajmi ortishi, nafas olishda qiyinlashishi, yutinishda og'riq, ovoz xirillashi kuzatilsa, katta ehtimol bilan qalqonsimon bez kattalashgan yoki unda tugunchalar paydo bo'lgan bo'ladi. 4. Sochlar va tirnoqlar mo'rtligi. Soch va tirnoqlar gormonlar o'zgarishlariga juda sezuvchandir. Shuning uchun kasallik paydo bo'lganda ular yupqalashadi va kuchsizlashadi. Oson sinishi va to'kilishi kuzatiladi. Bu nafaqat sochlarga, balki qosh va kipriklarga ham aloqador. 5. Menstrual siklda buzilishlar. Bu buzilishlar ayollarda eng ko'p tarqalgan gormonal uzilishlar alomatidir. Oy ko'rishdagi muammolar, oz va kam ajralmalar, sikl cho'zilishi yoki juda ko'p qon ketishi yetarli belgi bo'la oladi. Og'riqli menstruatsiya qalqonsimon bezdagi muammolardan ham darak beradi, ayniqsa avval bunday og'riq kuzatilmagan bo'lsa. 6. Tana haroratidagi o'zgarishlar. Gormonal kamchiliklar tananing o'z haroratini me'yorda ushlash imkoniyatiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Bemorning ta'kidlashicha, ko'pchilik bir xonada bo'lib turganda va boshqalar issiqlikni his qilganda, ular sovqotishadi. Ba'zilarda aksincha, qattiq jazirama hissidan aziyat chekishadi. 7. Teri quruqlashishi. Quruqlashish va ta'sirchanlik turli xil kasalliklardan dalolat berishi mumkin. Psoriaz, ixtiyoz, zamburug'lar, allergiya, jigar yetishmovchiligi va ruhiy uzilishlar. Lekin agar qalqonsimon bez kasalliklarining boshqa alomatlari ham mavjud bo'lsa, teri quruqlashishi arzirli belgi bo'la oladi. Ayniqsa tirsak va tizza sohasida po'st tashlash kuzatiladi va teri tashqi harakatga ta'sirchan bo'lib qoladi. 8. Hazm tizimida muammolar. Qalqonsimon bez gormonlari ovqat hazm qilish tizimini ham me'yorlashtiradi. Moddalar almashinuvi va oshqozon ichak faoliyatini nazorat qiladi. Nosozliklar mushaklar zaiflashishi, yo'g'on ichak tortilishiga olib kelishi mumkin. Buning ortidan qabziyat, diareya va og'riq yuzaga keladi. 9. Yurak ritmida o'zgarishlar. Yurak urishida tezlik yoki sekinlashuv endokrin tizimdagi kasalliklar alomati bo'lishi ham mumkin. Qon bosimi o'zgaradi, birdaniga ko'tariladi yoki tushadi. Hatto oddiy jismoniy zo'riqish, nafas qisishi va puls tezlashuviga olib kelishi mumkin. Agar sizda yuqoridagi holatlar qayd etilgan bo'lsa, albatta endokrinologga uchrashingizni maslahat beramiz. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.